Assalomu alaykum. YouTube kanalimiz va Machine Coach kanalimiz obunachilari, sizlarni xush keldik. Navbatdagi Mini Pro qo'y jun olgan apparatimiz Surxondaryoga Murod aka yo'l olyapti. Hozir komplektda nima bor va qanaqa ishlatish kerakligini bir qator ma'lumotlar beramiz. Qolgan ma'lumotlar Telegram kanal Machine Coachda. Videoda boshlashdan oldin bizni albatta YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin va Machine Coach kanalimizda, Telegram kanalimizda hamma ma'lumotlar o'tgan o'tib obuna bo'linglar, chunki hatto narxlari, hamma ma'lumotlar shu yerga qo'yamiz, qo'ydi jun olayotgan. Demak, komplektda nima-nima bor? Xo'p, Mini Pro mana dokumentini yozib qo'ydik. Bu apparatimiz Surxondaryoga 4,600,000 so'm mana 1 yil xudo xohlasa mashinkani motor bilan apparatiga kafolat qog'ozini yozib qo'ydik. 4,600,000 so'm Murod aka yo'l olyapti. Apparat Mini Pro mashinkasi mana. Mashinka ustoviy tekshiruvdan o'tgan, SSR mahalla chiqqan mashinka. Hamma yog'ini ko'rib chiqamiz, tekshiramiz, mijozlarga, klientlarga beryapmiz, maza qilib ishlatishadi. Demak, ustoviy tekshiruvdan o'tgan mashinka. Mana bu yerda mana ikkita zapas pichog'i, ikkita zapas nabor kulucha, ya'ni mashinkani bo'shatib qatirgani va apparat. Endi apparatni o'qib sizlarga hozir tushuntirib beraman. Oti 220 ga shunday ulaymiz. To'kka tiqdik. Mashinkani yechamiz mana. Mashinkani faqat yog' bilan ishlatiladi. Hozir tushuntiraman, qayerga yog' quyiladi, qanaqa qilib ishlatiladi. Mashina maslahatlariga e'tibor bersangiz, mashinka ishlayveradi. Shtekeri bor. Mana shtekerini yaqinroq olib kelganda shtekerini qalin tomoni bor, kichkina tomoni bor. Qalin tomonini tevaga qilib turib, o'ngga meb buraymiz, tushadi. Olmoqchi bo'lsangiz, chapga burasiz, chapga burasiz chiqadi. Soldik, o'ngga tushdi mana. Mana shunday holatda tushadi. Endi mashinkani ligirovkasi bor. Ligirovka mana bu ezar, o'ngga burasiz, tiq bir-birini ezadi, chapga burasiz bo'sh edi. Yurishdan oldin obligatoriy yog' quyamiz. Yog'ni quyib turib jun olinadi. Mana yog' quyilgandan keyin ligirovkani o'rta yo'na qilib turib, ko'p bo'shatib olsa o'qi chiqib ketib qoladi. Yo'q ham, yurgandan keyin ligirovkani ozgina qisib qo'yiladi mana. Ligirovkani ozgina qisib, ligirovkaga qarab turiladi. Bo'shatib olsa o'qi chiqib ketib qoladi. Qismasi junda olmaydi. Endi ligirovkani ko'pchilik birozga tushuntiramiz. Qattiq qisib bo'lmaydi. Qattiq qissangiz, mashinaga yiladi, metal shestrunkasi ketib qoladi. Ligirovkani qattiq qisilmaydi. O'rta yo'na qilib turib, qisasi junga qarab turib ozgina qisiladi. Yurg'izilarni ozgina qisib qo'yiladi. Yog'ni quyasiz. Olaverasiz. Endi ishlatib bo'lganingizdan keyin obligatoriy pokizalarda ish ko'p. Tozalaysiz, ya'ni gelli suv quyib turib, tozalab turib, yog' quyib qo'yasiz yoki salidor surib qo'yasiz, bo'lmasa pichoq zaynab bo'ladi. Endi ishlatib bo'lganingizdan keyin tozalab turib, salidor surkalingan joylari bor mana. Mana bu yerda bo'shatilinadi. Obligatoriy beka surkalinadi. Mana bu yerga ikki mana bu narsani deb chiqarsak chiqadi baba. Mana chiqqandan keyin buni ichiga salidor solib, yana qaytadan deb sop qo'yamiz. Yana qatirib qo'yamiz mana. Mana shu yerga obligatoriy surkalinadi. Endi salidorni olib turib, yana bu yerdan ishxonalanishi bo'ladi. Salidorni ichiga deb sop qo'yiladi. Ichiga salidor tiqib qo'yamiz, bu yerga bo'ladi. Keyin mana bu yerga oz miqdorda sop qo'yiladi. Bo'ldi. Shunaqa qilib olib kelib, keyingi ishga tayyor bo'ladi. Endi buni zashitalari bor, ya'ni kabel uzilsa, motor qisib qolsa, zashitasi bor, o'chirib qo'yadi. Ya'ni buni hozir sizlarga men ko'rsataman. Mana qizil svet yonib qoldi. Bu qizil svet mashinka o'qitish ketib qolsa, qisib qolsa yoki kabel mabul uzilsa, shu qizil svet yonib qoladi. Mashinkani ko'z tomonida kontrolnisi bor. Mana mashinka sodirimni aylantirsa, ana old tomon yengil borib kelish kerak. Agar yengil borib kelmasa, demak qisib qolgan bo'lsa, o'qitish ketgan bo'ladi. O'qitish ketganda qanday solish razborkasi mashinka o'z kanalimizda bor, ya'ni mashinkani razborkasi mana. Demak, yengil ham yo'g'ini ko'ramiz, kabel mavzini tekshiramiz. Yana qayta yoqsa, yonaveradi. Yurganiga qisib qo'yiladi mana. Demak, qolgan ma'lumotlar Machine Coach kanalimizga o'tsalaring, o'sha yerda qo'ydi junni qanaqa olish kerak, qanaqa razborkasi bor, qanaqa qilib xullas, hamma ma'lumotni Machine Coach kanalimizga qo'yganmiz. O'sha yerga o'tib obuna bo'lib, videolar ko'rib chiqsangiz, demak o'zingizga praktika bo'ladi. Sizlar bilan Ustoybek bo'ldi. Surxondaryoga Mini Pro yo'l oldi. Ustoybek, chotka ishlayapti aka. Katta rahmat. Mana Mini Pro. Gap yo'q. Rahmat, ishingizga omad.